Hayot bu komediya, kim uchun tragediya, hech narsa qilmaydiya. Yasha vachacha, e vachacha, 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 e vachacha. Ana. O, мойка ni ham qildik. Endi tirikchilikka olg'a. Ya mol qizil-ku, qayoqqa yuraman? Qara, qip-qizil-ku. Aka, qaysi taksoparkda ishlaysiz? Ukajonim, Yandex Bro taksi parkida ishlayman. Nima qulayliklari bor ekan? E, Yandex Bro taksi parkida shofyorlarga qulayliklar udar ekan, uka. Ana 5,5 ming kilometr yuruvdim, tekinga moy almashtirib berishdi ya. Ana bir haftada 100 ta mijozga xizmat qildim-da, uka. Tekinga mashina мойка qilib berishyapti. Ha, bundan ortiq bo'lmaydi, uka. Ya, zo'r ekan ya. Jinnimisan? Nimaga signal chalyapsan, uka? Ey, qara, qizil-ku. Nimaga signal chalaverasan? Shu signal chalsang maza qilasanmi? Nima, uchib o'taymi? Bo'ldi, endi yirtaman. Ya aka, haydamaysiz mashinani. Qayoqqa haydayman? Mana u nechi? 2. O'zing ko'rar ekanku, svetoforni qara, qizilda turibdi, qayoqqa haydayman? Nima, senlar signal chalsang kayf qilasanmi? Pa pi pa pap. Farosat bormi, ukajonim? Boradigan joyimiz 2 metr joy. Qayoqqa shoshyapsan? Men shoshyapman, haydang mashinani. Ukajonim, odammisan o'zi? Odam emasman. Olib keldingmi? Olib keldim, xo'jayin, olib keldim. Qanaqasini olding? Importnisini olib keldim. Qo'liga ber. Bola. Ana endi ishonchli chiqsa kerak. Qani, boshla. Bip bap bip bap. O'xshamayapti, xo'jayin. Hozir o'xshatadi. Qani, ishonchli yurakdan bol, bol. Bip bip atalar, tetililar. Yana bir marta tinaltada bo'ltata. E vachacha, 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 e.